Hali sensiz almadım nefes. Hicranin kalbimde, sazin kolumda. Hayatını küyleyman, çekiner alam. Tunlar düşümde sen, kündüz yadımda. Men hayat ekanman, hayatsan sen ham. Sog'inganda izlab bir nishon. Qabring tomon olar edim yo'l. Keltirarding menga bir zamon. Endi har chog' men ertaman gul. Keldim uzoq, qoldim men sokin. Sening aziz boshingda yolg'iz. Osmon tiniq edi va sokin. Parcha bulut yetib keldi tez. Hayot kitobimni bexos varaqlab, men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab. Suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, tushdimi yoki muho? Yurak boyligidan qilmabman parvo. Meni og'ushlagan hayotni oftob, yangi qo'shiq talab, unda har saboq. Men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash. Suydim, erkalandim, ayrildim, kuydim. İzzat nima bildim, shuda bir yashash. Katta rahmat. Albatta bugun Zulfiya xonim izdoshlari tomonidan chiroyli she'riy satrlar barchangizga taqdim etildi. Va biz katta hurmat, katta mamnuniyat bilan ijodiy sahnamiz tomonga eng gullagan yoshlik chog'imda qo'shig'ini barchamizga jonli ijroda bugun taqdim etish uchun Ravshanbek Allaberganovni sahnamiz tomonga guldiroz va davomiy olqishlar ila taklif etmoqchimiz. Marhamat.